Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, o'tgan kunlar davomida jami 8 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Buning oqibatida 7 nafar fuqaro jarohatlanib, 1 nafar fuqaro hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Andijon shahrining Boburshoh va Eski Oltinko'l ko'chasi chorrahasidagi mana bu holat tezlik va yo'l qoidalarining qo'pol buzilishi natijasida yuzaga kelgan. Spark va Damas avtomashinalarining bunday holga kelib qolishiga ulov boshqaruvchilarining shoshma-shosharligi deyish mumkin. Damasning oldi oynasi sinib tushgan, yon eshiklari texnik shikastlangan, Spark esa beton to'siq ustiga chiqib ketgan. Hozirda holat yuzasidan surishtiruv harakatlari olib borilyapti. G'ayratbek Sirojiddinov, Eldorbek Husanov, faqat O'zbekiston 24 telekanali uchun Andijondan.